O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi Ichki ishlar vazirligi hamkorligida Yoshlar teleradio kanali buyurtmasiga binoan Bir jinoyat ochilmasdan turib ikkinchi jinoyat sodir bo'ldi. O'zbek telefilm taqdim etadi. Rustamni o'ldirib ketishdi degandan keyin bordim. Jinoyat o'z oti bilan jinoyat. Hammani o'zingga o'xshatib, o'yinchi belag'izni bo'ylama. Quta og'ir jinoyat qilinganlikda gumonlanmoqda. Bu safar butun umrga tiqaman. Jinoyatning katta kichigi bo'lmaydi. Har bir jinoyatda tinch hayotga rahna yotadi. Uyingizda qurol bormi? Har bir jinoyat fosh etilishi shart. Taslim bo'l, qo'lga olindik. Akizi uyini milisa bosgan, hech kimni yaqinlashtirishmayapti. Atrof o'rab olinsin. O'lib sizlarga nima uchun kerak bo'lib qoldi? Doktor qizimni qutqaring. Ravshan berdimi? Har bir jinoyatning o'z tarixi, o'z jumbog'i, o'z yechimi bor. Tez kunda jinoyat jazosiz qolmaydi 2. Yangi milliy serial. Yoshlar telekanalida.